Assalomu alaykum, hoji ona. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Bolajonim, Xush yaxshimisiz? ko'rdik sanatoriyamizda. Xushvaqt bo'linglar, sog' bo'linglar. Qayerdan keldingiz? Farg'onadan keldik biz. Farg'onadan Ha, keldingiz. O'tgan yili ham keldik, Allohga shukr, mana bu yil ham nasib qilib kelib, E, mashalloh. o'sha natijalarni sezdikda, sezib mana keldik, Xudoga shukr. Nima shikoyatlar bo'lardi? Shikoyat yo'q, muomalalari zo'r. Yigit qizlar hammalari, mana shu yerda xodimlari ham, hammalari muomalalari yaxshi. Bolalarimiz haqida endi hammalari ham. Juda Shunga yaxshi. ha, hamma joyda mana oshxonasi ham, mana kiritgan, olayotgan muolajalari ham, Muolajalari ham. hammasi yaxshi bo'lyapti, Xudoga shukur. Sizni sog'lig'ingizda nima shikoyatlar bo'lardi? Oyoq Ha, og'riq. yurakdan bezovtachilik bor edi-da. Endi o'sha yuragim nima bo'ldi? Yo'q, bir yil yaxshi yurdim. Keyin bolalar aytdi, yana ayajon yana yotasizmi? Namangan nima deyishuvdi. Yo'q, bolam, o'tgan yil yotdim. Yana o'sha yoqqa olib boraveringlar meni dedim. Sizlarga ham yaqin. Yana bizni tanladingiz. Ha, yana tanladim. Aytdim, Juda yo'q, yaxshi dedim. O'shuning uchun o'sha yoqqa yotqizib, yana yotqizib ketishdi. Ha, mana Dori darmonlar bo'yicha ham muolaja qilishyaptimi? Ha, капельница lar oldik, tomchi dorilar Olyapsiz. oldik. Ha. Xursandmisiz shu tomonlama ham? Yaxshi, Xudoga shukur. Alloh mana shunaqa joylar berib qo'yibdi. Hozir chiqib kelyapman, o'yladim, Alloh bizga mana bandalarga mehribonda. Albatta. Mana yaratib qo'yganda banda, mana sen sog'lig'ingni tikla deb turib, manaqa joylar yaratib qo'yibdi-da. Shunga xursandmiz. Shukur qilish Allohning kerak. mehribonligi bu ham. Albatta. Endi oldin ota bobolarimizda bo'lmagan-ku, o'ylang. Kasallarni ham bilishmagan, o'tkazishib yuborgan. Bizga mana jinni kasal bo'lsak darrov bilishyapti. Narxlar bo'yicha Narxlari ham yaxshi. Yaxshi endi. Endi olib kelib Alloh yetkazyapti rizqimizni. Juda yaxshi. O'sha bo'lib keldik. Hoji ona, rahmat fikrlaringiz uchun. Rahmat Yaxshi sizlarga ham oling. rahmat. Sog' bo'linglar, Sog' bo'ling. iloyim.